Moskva Kolxozda Vaziyatga Qarab. Mehnat obod. SHOVOT tumani mehnat obod. Bu eshitganlikda bu ham millarni bitunkalar kirish chiqish taqiqlangan qizil hudud deb o'zi postlar qo'yib tashalgan deb turibdilar-da. Bilmaysizlar, novo maqsadda qizil hududmi yo bo'lmasa karantin kuchayib ketdimi bu yerda? Kasallik karantin uşa ya. Ha, karantin uşa. Ya, şu. Yine, dostlar. Her bir köçeleri uşa bekleyin. Moskva Kolxoz. Sentralni köçede hareket var. Normal. Fakat içkerge giriş, çıkış yok. Fakat piyadalar çıktı. Thank you.
hakim, komandir. Yaxshimisiz? Bizlar bloger YouTube'da. Mening otim Botir Qurbonov. Moskva Kolxozda nega gap so'z bo'lib turganini tushirishga keldik. Aytib o'tsang. Hozircha bu yer karantin hududi olingan ekan. Ha. Shu bo'yicha hozircha bu yo'lda kirish chiqish paralarining kirish chiqishi hammani tez kirib o'tirib tursizlar. Hammanglar beton kalab tashalgan, ha? Hozir endi avtomobillarga betonlar qo'yilgan. Bu yerdan kirish chiqish bu yerdan qoladi. Aha. Ha, bu yerda to'lta ishi bir yerdan kirish chiqish bor. Teshkirilib kirib, teshkirilib chiqib turibdilar. Mana siz xodimlar ahang, bular ham dezinfeksiya qilib, ichkariga o'tirib chiqarib turibdilar mana. Nima deb aytiladi bu yer? Moskva Kolxozda bang. Ili mehnat obod. Chig'atoy qala qishlog'i. Ha, Chig'atoy qala qishlog'i. Xodimlari hammasi chorda. Javon urib ishlab turibdilar. Hammalarsan teshkirib, dezinfeksiya qilib turibdi. Yurt turganlaringizni ko'rib qolarasizlar, boshqa ko'chalarni ham ko'rsatib o'tamiz.